Nexia 3 avtomobilimizdagi Dragon Knight DK8 modelini qo'yib berganmiz. Xo'sh. Danning holati, bilijning holati, hozir bitta test qilib ko'ramiz. Bu nastroykalar qilin bo'lgan. Prosta obzor uchun hozir chiqdi. Xo'p, mana bu tekisligi bo'lib yotibdi. O'chiramiz. Danning qaraydi. Ikkita chipli. Nastroy kelishda shahar doimgidek. Idealni margatimizni. Faramizni hech qati ochilmagan, hech qati kesilmagan, korpuslar hammasi o'zi qolgan. Hozir tushmam ko'rsataman sizlarga faran tashi ko'rish uchun. Shuni yoritishi bu. Xo'sh, nastroykani pasaytiramiz. Mana bu standartli nastroykamiz bo'ladi. Dalni variantimiz. Bunaqa yortada ham boshqa linzalarimiz ham bor, budjetli variantlari ham bor, mana yortisi. Qaramiz, tasvir ko'rinishi. Istagan takli klassik klassik maska, fara polnosti klassik holatida qolgan fara ko'rasizlar. Hamma yoqda xolisa klassik holatida. Akkuratni chizga qilganmiz. O'zini optikasi, o'zini korpusi, fara hamma narsa zavod o'ziniki qolgan. Ishlama alishmagan, o'zini ochib qo'yib beramiz. Nexia 3 avtomobillarda ochilmaydi o'zi. Xo'sh, mana nastroykalar. Nastroyka NTP ko'taramiz. Dalni holat bo'ldi. Buni shahar ichida yoq yurish maslahat berilmaydi, chunki ziyonli tegadi. Xo'sh, standartli nastroykamiz. Ey, dalni variant. O'chiramiz, dalni variant. Bu bridge holati. Fikringizni kommentariyada qoldiringlar. Xudo xolisa, kesinglar chiroyli ustun fikr beramiz. Har xil variantlarimiz bor, arzon, qimmat. Ko'rasizlar. Nexia 3 avtomobilimizni orqa stopi fikringizdan qoldirasizlar. Fara klassik holatda qo'ygan, hech qatti bo'yalmagan farani qaranglar. To'g'risini aytsam, bunoqa hech qatti bo'yamasdan birinchi marta qo'yman Nexia 3 orqa stopini. Lekin o'zimga rasi yoqdi. Juda bir skromniy turar ekan. Xo'rasizlar. Qizil yonadi bu. Oqsam, tushning rangini ko'rasizlar. Sa qizil gazli bo'lib yonib turadi. Endi bu kamerada mana bu sal aranjiy ko'rinib qolibdi. Hozir o'chib turgan holatini ham ko'rsataman sizlarga. O'chib turgan holatini qaranglar. Fara zavodga o'xshab turibdi. To'g'ri. Bu kunduz kuni turish. Lekin yoqdi menga juda skromniy chiqargan fara. Lasetti gentro optralagan mashinasi bo'ladi. Nexia 3 ga ham kelasiz, har xil variantni qilib beramiz.